Kalit sizga, muborak bo'lsin sizga. Hazillashma. Bugun orqamdagi mana shu 500 millionlik hashamatli uyni bor yo'g'i 1000 so'mga sotamiz. Lekin undan oldin telefon sotishdan boshlaymiz. Buni men 1000 so'mga sotaman, olasizmi? Rost aytyapman. Nimaga 1000 so'mga? O'zi shundoq. U 2000. Mana bu сдача si 1000 so'm. Mana shu telefonni beraman. Ming, oling. 1000 so'mga sotaman mana shu noutbukni, olasanmi? 5000mi? Mana 4000 сдача, ham kam tursangki. Mana shu televizorni 1000 so'mga sotaman, olasizmi? 1000 so'mimiz yo'qda hozir bizda. Pulingiz bo'lmasa ham overing sizga. Rostdanmi? Ishonmayapman. Doda, qarang, sotaman, olasizmi? Pulim yo'q ham, yetmaydi. 1000 so'mga sotaman, olasizmi? 1000 so'mga sotgan. Bering 1000 so'm. Hazillashdim. Просто hazillashdim. Qarang, 5000 berdingiz. Mana 4000 сдача, kalit sizga. Muborak bo'lsin sizga. Hazillashma. Rostdan aytyapman. Yo'q.